Assalomu alaykum qadrli futbol ishqibozlari. Sher bilan boshlamasa bo'lmaydi bugungi uchrashuvni. Hamma o'yingohga chorlanmog'i shart. Futbol bo'yalajak bugun ol rangga. Andijon Buxoro ikki go'zal yurt Bobur arenada chiqacak jangga. Soniya va kurash yaqindir ko'zga. Istar har comebackning izohligini bu go'zal o'yingoh ko'rsatar bizga 90 daqiqa ko'p uzoqligini. Standart vaziyat havoda uchgan burgutning qanoti silkinar qattiq so'nggi soniyalar kirganda kuchga topolmay qolamiz bir ta'rif ortiq mag'lublik neligini bilmagan mehmon tashrif aylaganing rost bu bo'stonga Buxoro topib zo'r imkon xush kelibsan deymiz Kambekistonga